بسم الله الرحمن الرحيم. نشاط فعاليات خاب بونجي درسمز أسرق بولاد أزجين دم ولمس. دفتر الطالبي تلبني دفتر من دفتر الطالبي أخرن إقلمز على مكتب المدرس تغرم خطام تغرسي من بونده رنگ ده بويا بويا مز خاب على دن كينج كليات كان اسمنا سوزنا آخرن نمقلش مز كده جده. Avvalgi darsda aytib o'tgan edim. I qilishimiz kerak edi. Demak, bu xato. Maktabi bo'lmaydi. Aladan keyin kelayotgan so'zni oxirini i qilamiz. Bu shundoq ham i bo'ladi, mana. Tushunali? Xato bu. B ili bo'lish kerak. Ala maktabil mudarrisu. Aladan keyingi kelayotgan ism, so'z oxir i. To'g'ri. Lekin bundan keyingi kelayotgandagi u bu xato. Bu doim i bo'ladi. Tushunali? Ala maktabil mudarrisi bo'lish kerak. Demak, bu ham xato. Xo'p, keyingisini qaraymiz. Ala maktabil mudarrisi. Mudarrisi. Mana, aladan keyin kelayotgan so'z i, ism, undan keyingi kelayotgan ism ham oxir i. Demak, bu to'g'ri. Buni jigarrang rangga bo'yaymiz va chiroyli qilib yozamiz. Mana bu yerda. Mana bu chiziqcha deylik. Alada yo pastga tushar ekan, mudarrisuda r yarmi tushar ekan, bunda esa mana bu holatda tushar ekan. Buni ham yozib olamiz. Daftarut tolibida toni cho'zamiz. Daftarut tolibiga toga o'tib ketamiz. Lini o'qimaymiz. Daftarut tolibi talabaning daftari degani akmil komil qil degani. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat.